Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz uchun qisqacha foydali reklama. Aziz vatandoshlar, har birlarda uylarda internet provayderi bor. Sizlarga hozirma Domru internet provayderini taklif qilmoqchiman. Qulaylik taraflarini bir ichib ko'ring. Uylarga kelib, bepul ustanovka qilib beradi va birinchi oyiga faqatgina 1 rubl pul to'laysizlar. Bu juda ham qulay. Tekin 1 rubl. Ishonmasanglar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Opisaniyada ссылка bor. Kirib registratsiya qilsanglar, o'zlari sizlarga telefon qiladi, aloqaga chiqadi. Domru internet provayderi Rossiyada top 3 likka kiradi. Bemalol kirasizlar, ссылка bo'yicha o'tasizlar. Registratsiya qilasizlar, sizlarga o'zlari qaytib telefon qiladi, bepul kelib uylarga o'rnatib beradi. Shu bilan bir qatorda birinchi oyligiga 1 rubl pul to'laysizlar. Ishonmasanglar, tekshirib ko'ringlar. Internet prosta. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Soliha. Hozir amakimiz bir muammolari bilan kelibdi oldimizga. Keling, so'rasak, tanishsak. Assalomu alaykum amaki. O'zingizni tanishtirsangiz, muammongizni aytsangiz. Men Xatam Faxriddin Toirovich, Samarqand oblasti Kattaqo'rg'on shahridanman. Ukam 2002-yil mana shu yoqqa o'zim bilan birga keluvdi. O'shandan beri borgan yo'q. Men ketayotgan vaqtim olib ketolmadim. Yur, uyga ketamiz dedim. Yo'q dedim, men ozroq ishlay dedim. Men bir 3 oymi ishladimda. Demak, ukangizni izlayapti shunaqami? Ukangizning ism-sharifini to'liq aytsangiz. Xatamov Faxriddin Sobir Toyirovich. 1964-yilda tug'ilgan. Birla ishlagani kelgansiz. Birla ishlagan kelganmiz. Ishladik, ishimiz unchalik bo'lmadi. Keyin men qaytib ketdim. Bu qoldi-da. Kelmadi. Shuncha qildim, kelmadi. Demak, o'zgina ishlay dedi. Boraman debdi, shundan beri qaytib o'rgan yo'q. Mana 17 yil bo'ldi. Siz ketdingiz, aloqa uzildi shundan keyin. Ha. Undan keyin men shu bilan 2006-yil keldim-da, 2006-yil keldim. 2006-yil keldim, uni topolmadim, oqtarib topolmadim. Ukangizning oilasi bormi? Bor, oilasi bor. 3ta balasi bor. Bir qizi bor, 2ta o'g'li bor. Hozir Bag'dodagi uyni sotib, Toshkentga ketdi, Toshkentda turyapti. Xotini, bolalari, bolalari uylangan. Qizi turmushga chiqqan. Bilmaydi, hech qaysini bilmaydi. O'zi shunday yo'q bo'lib qoldilar. Oilasi bilan aytishgan joyi yo'q. Hech kim bilan aytishgan yo'q. Hech kim bilan mojaro ham qilgan yo'q. Mana shuni o'shandan beri yo'q-da bormaydi. Qayerga murojaat qildinglar? Qanday izladinglar? Izladik, faqat o'zimiz izladik. Meni murojaat ballar qilganmi yo'qmi bilmayman. Lekin men o'zim har yili kelaman, oqtiraman, topolmayman, oqtiraman, topolmayman. Lekin biron joyga bir xabar berganmiz yo'q. O'sha oldin ishlagan joylaridan so'rab surishtirib. Ha, so'rab surishtirdi, yo'q deydi. Yo'q deydi, bilmayman deydi. Endi kimdan so'rashni ham bilmaymiz. Siz ham faqat o'zingiz izlaysiz, boshqa joylarga murojaat qilib ko'rmadingiz? Yo'q, boshqa joyga murojaat qilganim yo'q. Tushunarli. Rasmlari bormi ukangiz? Ha, mana shu yoshligida tushgan rasmi bor. Mana shu o'zim kecha Lavni tushirib turib, o'g'lim yuvon yoshligidagi rasmi. Armiyada soldatski forma bilan tushgan rasmim, boshqa rasmini topolmadik. O'g'lim aytdi, dada, shu bor ekan dedi, o'g'lim yuvordi. Mana aziz yurtdoshlar, hozir rasmda ukalarini ko'ryapmiz, yoshlik paytidagi suratlari ekan. O'zgarmagan bo'lsalar, endi mavjud o'sha paytida kimdir ko'rib eslab qolgan bo'lishi mumkin. Aloqaga chiqishingizni so'raymiz. U bu kim bilsam, balki ism familiyasini eshitgandirsiz. Iltimos yordam berishingizni so'raymiz. Aka, sizga telefon raqamlaringizni qoldiramiz. Ko'rgan bilganlar bo'lsa, sizga murojaat qilishadi. Xudo xolasa topiladi. 2014 dedimmi? 2004mi? O'zimizni ana undan Kattaqo'rg'on shahridan tasi ko'rdim man Ladishskiy zavodga ko'rdim dedi. O'sha Lintrublit degan zavodga ko'rdim dedi. Lekin boshqa o'zimizda anolar Kattaqo'rg'ondan birontasi ko'rdim demayapti-da, aytmayapti-da hech qaysi. Hech anig'ini topolmayapman. Faqat shu bitta voqea 2016-yil aytdimmi, 2017 aytdimmi, ana shuni ko'rdim deb aytdi. Aka dedi, ko'rdim man ukangiz dedi. Siz palonchani akasi bo'lmaysiz buni dedim. Kimiz bo'ladi dedi. Akangizmi dedim. Aytdim, ukam bo'ladi. Bir yosh farqimiz. Ular faqat ko'rganini biladi, boshqa nimasi yo'q. Boshqa bilmaydi. O'sha qadda ko'rdim dedi. U ham ishlagan bo'lsa kerak-da o'sha yerga. Birga ishlagan. Metallomga nimagadir ishlaganda o'sha yerga ko'rgan. Man deb aytdi. Ulardan boshqa hech kim bilmaydimi? Undan boshqa boshqasi hech ko'rdim demaydi. Surayman, surishtiraman, surayman, surishtiraman. Hech kim ko'rdim demaydi.
faqat o'sha bola aytdi. 2017mi? Shunday aytdi. Yo 16 yo 17 aytdi-da shu bola. Ko'rdim deb. Agar iltimosini ko'rgan bo'lsanglar, qayda yashashini, turishini xabar beringlar. Men hozir men telefon nomerlarini ham naqlib ketaman. Demak, aziz do'stlar, mana suratini ham ko'rdik, ism familiyalarini eshitdingiz. Iltimos qilamiz, ko'rganlar, bilganlar bo'lsa, taniydiganlar bo'lsa aloqaga chiqing. Akamizning nomerlarini yozib qoldiramiz. Xudo xolosa topiladi, ko'rgan bilganlar bo'lsa aloqaga chiqishadi. Mana yana bir akamiz o'zlarini jiyanlarini yo'qotib qo'ygan ekanlar Rossiyada. Hozir hammasini o'zlaridan bilamiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Bir o'zingizni tanishtirsangiz. Nurgul Matov o'qitam, Qashqadaryo viloyatidanman. Jiyanim G'oziyev Ural Ashurovich 7 yil oldin Moskvaga ishga ketgan. 7 yil oldin. 7 yil oldin. Undan keyin Voronejga ketib 4 yillardan beri telefon yo'q. Shu Voronejga borgandan 3-4 marta telefon qilgan 4 yillardan beri aloqa yo'q. Ha, xotin, bola chaqasi bormi O'zbekistonda? Xotin, ha, bor. Ota-onachi? Onasi bor, xotini bir qizi bor. O'zbekistonda kutishyapti. Kutishyapti uni. Oxirgi marta qanday aloqaga chiqqan? Shu onalari bilan 4-5 marta shu gaplashib turgan, shundan beri 4 yillardan beri. 4 yil oldin. Ha, 4 yil oldin. Ha, nimaga ketib qolgan deb o'ylaysiz? Nima uchun shu aloqaga chiqmay qaytmayapti deb o'ylaysiz? Bilmadim, menda shu vaqtim. Hojim yetkanmi yo? A balki ayoli bordir bu yerda ham rus. Ha, undan xabarimiz yo'q. Xabarlar yo'q-da. O'zlar ham ko'rmagansizlar da 7 yildan beri. Yo'q, yo'q, 7 yildan beri. Voronejda. Voronejga oldin o'zi O'zbekistondan Moskvaga kelgan o'zi. Aha. Yaqa bir 3 yil ishlab, keyin Voronejga borib, o'sha yerdan Voronejga. Nima ish qilardi? Shu razdirab ochish, stroykaga. Shu o'zimizda akukalar bilan ishlaganmi, o'zbeklar bilanmi yo? Aloqada bir o'zi bo'lib ishlab chiqib ketgan. Ya Voronejga bo'lak anoq ketgan, yaqa Moskvaga qaynalari bilan anoq qiladi. Qaynalari bilan? Qayna, qaynukalari bilan. Qaynukalari ham bilmaydi. Ha, u kim bo'layib ketgan u? Ha, bo'layib ketgan. Aka ichardimi yo ichmaydimi? Endi ara turay, ichib turaydi. Ichib turaydi. O'z nima deb o'ylaysiz? Nimaga unday mana shunday aloqaga chiqmay baribir xotin, bola chaqasi bor-ku. Siz nima deb o'ylaysiz masalan? Bilmadim endi. Endi hozir ko'proq oilasi kutyaptimi yo onasi? Onasi, oilasi, qizi hammasi kutyapti. Qiz nechaga kirdi? Qizi 9-lardan o'tdi. 9-sinfdami yo 9? Yo'q, 9 yoshdan. Ha, yoshligida ketgan ekanda. Tushunarli. Do'stlar, agar Voronej shahrida yurgan yurtdoshlarimiz agar shu akani ko'rganlar bo'lsa, iltimos ushbu raqamlarga telefon qiling. Sizni telefon nomeringizni qo'yamiz. Endi qiynalib qolgandir balki, kim biladi u. Meni Xudo olsa to'pladi aka. Endi nasib, nasib, nasib. Endi nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun bunday bo'lyapti? Nima uchun kelmagan? Nima uchun 7 yil, 4 yildan beri aloqaga chiqmayapti? 7 yildan beri O'zbekiston bormayapti. Buning sabab bordi birorta. Endi bizlar baribir gap chiqadi, bu qanaqangidir gap chiqadi. Shu hech kimdan shu eshitmaganimiz uchun shu sizni eshitib, shu uchun sizga murojaat qildik. Bitta yarim anavlarga ko'p yordamimiz tekkan ekan. Shuni eshitib adresingizdim. Nima bo'lgan taqdirda ham hozir do'stlar ekranda ko'rib turibsizlar, balki kimdir ko'rgandir, bilgandir. Har qanday ma'lumot bu foydali bo'ladi. Bemo telefon qilib aytsanglar, kerak bo'lsa mana akalari Voronej shahriga boradi. Agar join nima qilsanglar. Do'stlar, qo'ldan kelguncha shu yordam beraylik, chunki ushbu inson ham mana qizlari katta bo'lyapti, o'syapti, oilasi, ota-onasi kutyapti. Baribir endi buni hammamiz, hammani borishda bo'lishi mumkin-da bu narsa. Shunday. Qo'ldan kelguncha bir-birimizga poddeshka qilib, yordam berib, like bosib, tarqatib ushbu videoni mana shunaqangi yo'qolgan odamlarga ham qo'ldan kelguncha yordam berib, ular topib, oilasiga qaytsa, bundan faqatgina xursand bo'lamiz. Agar Xudo xohlasa topiladi. Rahmat. Qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Rahmat. O'ylaymanki, yurtdoshlar qarab turmaydi. Agar vatandoshlarga borib gapingiz bo'lsa, bu yana gapirishingiz mumkin. Ha, shu G'oziyev Uralni tanigan, ko'rgan, bilganlar bizni telefon raqamga telefon qilsalaringiz,
katta yordam qilgan bo'lardilaringiz, hamyurtlar. Boshqa men rahmat. Rahmat. O'languncha videoni kengroq tarqatinglar. Hammaga xayr, ko'rishguncha. Rahmonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. 4K formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar